Lekin blogerlar o'zini juda ham shaxsiy hayotini olib chiqishiga normal qaramayman. Selam. Bugun shovqin loyihasidaman va hech kimga qiziq bo'lmagan fikrlarim bilan sizlarga bo'lishaman. Savoliga javob beramiz. Blog boshlaganimdan keyin o'zimda qanaqa o'zgarishlar his qildim. Xo'sh, blog boshlagandan keyin baribir pribul keladi, ya'ni reklamadan pul keladi. Uyimdagilardan umuman pul olmasdim. Faqat o'zim обеспечивать qilganim uchun ham, o'zimda уверенность ko'paygan. Xatirkalarim o'zim olishni boshlaganman. Уверенность ko'paygan. Mana, уверенность реально pul bo'lsa qiz bolada уверенность ko'payadi. Chunki ухаживать qilishni boshlaydi, o'zini ustida ishlashni boshlaydi. O'shaning uchun o'zimga bo'lgan ishonchim oshgan. Auditoriya meni kim tanishini xohlayman. Xo'sh, o'zi, misol uchun подписаться bo'lgan odam birinchi сразу bilib olmaydi qanaqa odamligini. Kuzatish kerak. Как minimum 1 oy vaqt ketadi. Qanaqa odam, kim kuzatyapman, qanaqa bloger kuzatyapman. Efirlarda bilinadi bu ko'pincha. Aslida qanaqa gapirishi, hayotda ham shunaqami, yoki Instagramda boshqachami shunaqa. Auditoriya meni qanaqa bo'lsam shunaqaligimcha qabul qilishini xohlayman. Koreya madaniyatida men havas qiladigan narsalar nima? Madaniyati. Tak, men Koreyaga qanaqa qiziqib qolganman o'zi. Birinchi drama ko'rishni boshlaganman. K-drama, ya'ni drama deymiz biz buni. Keyin K-pop eshitishni boshlaganman, ya'ni o'sha koreyskiy music eshitishni boshlaganman. Guruhlarga qiziqishni boshlaganman. Blackpink, BTS, Stray Kids hammasini bilaman. Men havas qiladigan narsa ularning odamlarga bo'lgan bir-biriga hurmati. Ya'ni xalqini bir-biriga hurmati, lishniy granitsani juda ham qattiq ushlaydi ular. Misol uchun, men o'zim ham qattiq qarayman-da lishniy granitsamga. Bizda ozgina yaqin oladigan odamlar ko'p. O'sha red flag. Menga o'sha narsasi yoqadi, karslar. Qo'shiqli yozishda davom ettirasizmi? Men bitta ashulam chiqqan. Ikkita tayyor turibdi yana, ularni chiqarmaganman. Prям zo'r deyishgan, lekin chiqarmaganman. Bilmayman nimaga chiqarmaganman. Menimcha klip bilan chiqarmoqchi bo'lganman, klipga byudjetim yetmagan. Уже hozirgi paytga kelganda, уже kech bo'lganda, o'zim bir eshitib yuraman, lekin chiqarmayman, yo'q. Men uchun kreativlik nima? Men uchun kreativlik odamni отдельно личности bu kreativlik. Shaxsiy fikriga ega bo'lgan odam bu o'zi kreativ hisoblanadi. Men uchun keyin o'zi ko'tariladigan odam kreativlik. Misol uchun ko'p odamlar bor, agar qaysidir bloger bilan video olsam, tez ko'tarilib ketaman. Yo'q, bu men uchun kreativlik emas. O'zi harakat qilgan odam kreativ bo'ladi. Meni ilhomlantiradigan blogerlar yoki celebritylar kim? O'zbekistondami? O'zbekistonda ilhomlantiradigan bloger menda yo'q, reально yo'q. Qozog'istonda bor. Dalkiyev degan blogercha bor. O'sha meni ilhomlantiradi. Kecha ilhomlantirdi. Kecha emas, bugun ertalab soat 5 da ilhomlantirdi. Короче, u ham направленияsi ikkalamiz o'xshab ketadi bir-birimizga. Dior kompaniyasi bor. O'sha chaqirib Yaponiyaga aylantirgani olib borganda, brendidan hamma narsa bergan, hammasini o'zi aniq qilib bergan. Shunga men o'yladim-da, nima qilib o'tiribsan, dudosh degan narsa shilchoq bo'ldi-da menda. Ilhomlantirdi o'sha. O'zbekistonda insonlar blogerlarni ko'proq shaxsiy hayotiga ziqadi, kontentidan ko'ra degan fikrga qanday qaraysiz? Xo'sh, bu to'g'ri. Qaysi ma'noda, masalan, populyarniy bloger bo'lsa, shaxsiy hayoti hammaga qiziq bo'ladi. Men oilamni umuman qo'ymayman-da, internetga misol uchun. Imanga ham ko'p yozishadi, oilangizni nega qo'ymaysiz? Adez yo'qmi? Yo'q. Bor, adamam oyim bor, xudoga shukr. Lekin ko'p shunaqa so'rashadi. Prosta adam ruxsat bermaydilar oilamizni qo'yishga, unaqa qilib, tim bo'ldi o'zlari ham chiqishlariga normal qaramaydilar-da bu narsaga, o'shaning uchun qo'ymayman. Odamlar bu tabiiy holat bunaqa deb o'ylashi. Bunga qanaqa qarayman? Men bunga normal qarayman. Qiziqishga haqqi bor odamlarning shaxsiy hayotiga. Lekin blogerlar o'zini juda ham shaxsiy hayotini olib chiqishiga normal qaramayman. Menga dars bergan eng katta xatoyim nima? Короче, yaqinda bo'lgan holat, misol uchun, streamga Abu keldi. O'sha paytda kalamga kelib qoldi-da, biling hozir qanaqadir neto harakat qilsa, bizani AI qilib chiqarib yuborishadi degan. O'shani aytdim, bunaqa qilmang, AI qilib chiqarib yuborishadi degan. Именно o'sha momentda AI qilib chiqarib yuborishganda. Men qaysidir ma'noda o'zim odamlarga ideya berib qo'ydim-da, kontent uchun ularni o'sha prosmotr yig'ilish uchun o'zim ideya berib qo'ydim. O'sha narsani aytmasligim kerak edi aslida. Keyin tushunib yetdim buni.
boshqa xato. Kichkina xato bo'lsa ham shunaqa. Bu o'zi xatolar, bitta narsa aytaman, xatolar hech qachon xato bo'lmaydi. Uni orqasida baribir biz nimadir o'rganamiz. Xatosini tan olgan odam ham zo'r odam bo'ladi. Eski videolaringizni ko'rsam uyalmaysizmi? Uyalaman. Yeri tagiga kirib ketaman. Ko'rmayman o'shaning uchun. Reально shunaqa yoqmaydi, shunaqa cringe. Yaxshi u paytlar tipa odamlar juda ham hozirgi o'xshagan Instagramga bog'liq emas edi. Shunaqa no. Karyerangizni cho'qqisini qayerda ko'rasiz? Oppa. Qaysidir крупный brend kontraktim bo'lsa, juda ham крупный. Masalan, tam Jenny, Lisalarga o'xshab ular крупный там Yessenlar ham Diorlar bilan ishlashadi-da, unaqa крупный emas, но shunaqaroq крупный kontraktim bo'lsa, grafikim nabita bo'lsa, вот подряд nabita bo'lsa, umuman bo'sh vaqtim qolmasa, reklamadatellar очередda tursa, do'stlar reklama olaman deb, o'shanda eng pik paytim deb hisoblayman. Shovqin loyihasini va meni hech kimga qiziqmas fikrimni eshitganingiz uchun hammalarga rahmat. Обязательно obuna bo'linglar, like bosinglar. Bo'ldi, like bosinglar. Hammaga xayr. Rahmat.